assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar mana bugun turkiya shahrining istanbul shahridaiz istanbulning Sultanbeyli shaharchasidai mana har tarafi o'rmon burda villa qurilmoqda aziz yurtdoshlar buupastda <laughs> ishlayotgan yurtdoshimiz axoitonlik shu villa isha işte. biz villani zinalarini yasayapmiz o'zimni shaxsiy ishimni aytsam man zina yasayman İşte har taraf o'rmon ko'rdingizki ko'rganingizdek i̇şte uchta zinalarda quryapmiz mana mana shu zinalar mana asta asta qo'yib chiqdik xudo xohlasa bitishiga man bitkarganimizdan keyin yana video qimana buyoqqa to'rt tarafi o'rmon bu yqda mana man hozir ikkinchi xatgaman mana insonlar ishlayapti judayam chiroyli havo bulutli yomg'ir juda judayam chiroyli ish bo'lyapti hozir bu yoqda uch qavatli zina bo'lyapti hozir biz ikkinchi qatdan boshladik yana video qilaman xudo xohlasa videolarimizni ko'rib borishda davom eting layk bosishni unutmang obuna bo'lishni unutmang man